Men o'g'limga qiz qidirayotgandim. Sen menga juda ham yoqib qolding. Manzilingni ber. Ye. Bu qizning yigiti bor. Nega o'sha sen aytgan yigit? Ha, menda. Shu yigitga tegmoqchimisan? Sen meni o'g'limni ko'rsang, shunaqangi kelishgan, chiroyli. Men ham o'zimni onam uchun dunyodagi eng chiroyli yigitman. Obbajon. Men cho'xa. Kimdenim? Meleğim. Söylesen siz neylerim?